Alloh azza va jallaning askarlari ko'p, Alloh azza va jallaning qurollari ko'p. Musa alayhisalom Fir'avndan qochib dengizga kelib qoldi. Dengiz ikkitaga yorildi. Dengiz Allohning askari, Alloh aytgan qiladi. Ibrohim alayhisalom davrida bir podsho kibr qildi, imon kelmadi. Alloh azza va jalla pashaga buyurdi, pasha quloqdan kirib miyasini 3 kun yeb tugatdi. Pasha ham Allohning aytgan qiladi, Allohning soldati. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hijratga chiqqanda g'orda bekinadi Qurayshdan. G'orda bilasizlar, o'rgamchi jo'rgomush kelib pavutini qiladi. Uy qilib oladi. Qushlar kelib tuxumga o'tiradi. Quraysh kelib bu yer aniq Muhammadga deb ketadi. Ana shu qush bilan ana shu o'rgamchi Alloh azza va jallaning askari. Ana shu Alloh azza va jallaning askari ko'p. Wa ma ya'lamu junuda robbika illahu. Robbingizni askarlarini faqat Alloh biladi. Son sanoqsizdir. Shuning uchun Alloh azza va jallaning askari faqatgina dushmaningizni yerga xor qilish ekan deb o'ylamang. Balki Alloh azza va jallaning eng katta askari sizga xotirjamlik berib qo'yadi. Savol: ayol kishi nimaga egador? Ayol kishida nima bor? Ayol kishi uchun eng ulug' narsa nima? Shona, chest. Maryam onamiz Iso alayhisalomni tug'ib kelganda butun qishloq Maryam onamizni fohishaga chiqaradi, yomon ayolga chiqaradi, to'g'rimi? Va bi kufrihim va qawlihim ala Maryama buhtanan azima, ulkan kufr bilan, buhtoni bilan Maryamga aytishdi dedi ma'nosi. Uni oldin Alloh azza va jalla Oli Imronda dediki: "Va iz qolatil malaikatu ya Maryam innalloha astofaki va tahharaki wastofaki ala nisa'il alamin." Farishtalar aytdi: "Ey Maryam, Alloh sizni tanladi. Butun dunyoning ayollaridan xosan sizni tanlab sizni pokinadi. Ayting, Maryam onamizni prezident tanladimi? Yoki bir hokim tanladimi? Alloh tanladi. Alloh tanlasa ham qavmi Maryam onamizni fohishaga chiqardi. Lekin Qur'onni boshdan to oxirgacha o'qiganingizda, e'tibor berib o'qiganingizda ham biron joyda Maryam onamiz ularga gap qaytargan eshitmaysiz. Ularga lom mim demagan ularga. Nima uchun? Chunki Alloh azza va jalla Maryam onamizga xotirjamlik berib qo'ygan. Nima uchun Maryam onamiz u qavm bilan janjallashmadi, g'ibat qilmanglar demadi, tuhmat qilmanglar, men qilmaganman, unaqa qilmaganman demadi. Nimaga? Chunki Maryam onamiz bu ishni qilmaganligini o'zi biladi. Va Alloh azza va jalla Maryam onamizga kim berganligini biladi. Kim berdi? Payg'ambarni berdi. Maryam onamiz endi ular bilan avora bo'lmaydi. Maryam onamiz nima bilan avora bo'ladi? Payg'ambarni tarbiyasi bilan avora bo'ladi. Shuning uchun birodarlar, dushmaningizni o'ldiradigan narsa unga e'tiborsiz bo'lishligingiz.